Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar hamda kanalimiz obunachilari. Bugun hafta kuniga seshanba, 2-chi bahorning 2-chi kuni. Mana bahor ham kelib qoldi. Bahor ham keldi. Xudo xolasa sizlarga bugungi videoyimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani Xoldivonbek cho'cha mol bozoridan bo'ldi. Ko'chat novvosi so'ragan akalarimiz bor edi. Shularda ko'chat novvoslarda, katta novvoslarda ham oldik. Keyin bar zottor, shved, angus, simental Galla mollardan ham video tayyorladik, bo'g'ozi va ena bolasidan hammasidan bor videomiz aralash bo'ldi. Videomiz juda ham chiroyli chiqdi. Videomizni o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'rib boringlar. Telefon nomerlarini yozib qoldirdik. Kim novvoslarga yoki muazzinlarga, katta mollarga qiziqadiganlar bo'lsa, telefon qilib bemalol so'rashlar mumkin, dastavkalarini qilib berishar ekan. Ena bola mollarimizni sinaqtaga bir oygacha berishar ekan. Telefon nomerlarini yozib qoldirdik. Aloqaga chiqib gaplashib olishlar mumkin. Sizlarga nimalar narxlar qiziq bo'lsa, bemalol o'z fikrlar kommentariyaga yozib qoldiringlar. Keyingi videolarimizda sizlar so'ragan narsalarni videoga olib chiqarishga harakat qilamiz. Agar videomiz yoqsa, videomiz ostidagi like tugmachalarini bosib, kanalimizga yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Mana bo'lsa, 8 oydan o'tdi bo'g'oz ekan. 26 dan bahor aytyapti ekan, ko'rib turibsizlar. 21 dan 20-21 dan so'rashibdi. Nechinchisiga bo'g'oz bu? 2 kuro ekan, birinchisiga bo'g'oz ekan mana. 15.5 bo'lsa. 15.5 Bunisi 15.5 bo'libdi mana. 15.2. Ha, 15.2 ekan. 15.2 bo'libdi mana. Bu ham bo'g'oz a? Bu ham bo'g'oz ekan. 7 oy atrofida bo'g'oz ekan bu. Bunimiz 2 kurak, birinchisiga bo'g'oz, 26 kam bor deyapti, 21 so'rashyapti bozor. Bunimiz ham 26 deyapti, kami bor ekan. Ko'rib turibsizlar. 26 kam bor deyapti. Bu ham mana shu 8 oylik bo'g'oz ekan. Oltita yili nima degan? Bu necha yashar bunisi? Kelasi ham birinchi bolasi. Birinchisiga bo'g'oz, ikkovi ham birinchisiga bo'g'oz ekan mana. Yangi tuqqan ekan. Nechinchi bolasi? Ikkinchi bolasi novvoz ekan mana. Nechta leta sut beryapti akamon? Aniq emas, biz sovuqqanimiz yo'q, bolasi yemayapti, picha-picha sovuqib turibdi. Ha, ko'proq bolasi yemayapti, ko'proq bolasi yemayapti ekan, mana to'qolmon ekan. Bahosi nechta pul? 27 million. 27 million kam bor. Bozor so'ragandir? Har xil so'rashdi. Nechta pul qilishdi? 21 million so'rashdi bozor mana. Novvoz ekan, bolasi ko'proq. Endi sizlarga mana yelimlari katta ekan. 25-30 ta atrofida beradi mana. To'qol mol. Ya. Do'stlar. Bo'l, telefon nomerlaringizni ham berasizda bo'lmasa, ha? Mana aziz yurtdoshlar, navbatdagi molimiz parodasi qanaqa buni? Paroda Toshkent parodasi. Toshkent parodadan mana bolasi yangi tug'ilibdi, ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi. Sirg'a ham taqib qo'yibdi mana bolasiga mana. Ikkinchi bolasi novvosmi? Novvos ekan mana. Necha litr sut beryapti, og'amo? 15 litr. 15 litr sut beryapti. 15 litrga beraverasizda? 15 litrga beraveramiz. Bahosi necha pul endi buni? Bahosi 25 deyapti, 20ga sardor bor. 25 million deyapti, 20 million so'rashyapti bozor, xaridori bor ekan. Mana ko'rib turibsizlar. Bir yaqin o'rtada bo'lsa, bir haftaga sinovga ham beraverasiz. Sinovga hamma yo'qga berilaver ekan, yuvosh ekan mol. Telefon nomeringiz berasiz bo'lmasa? 90lik. 981 4891 qiziqqanlar bo'lsa telefon qilishlar mumkin, quvadan ekan mana. Birar hafta bu yoqqa sinovga berilaverar ekan mana. Molimiz sifatlari hamma yo'q joyida, chiroyli mol ekan. Ikkinchi bolasi mana novvoscha ham chiroyli novvoscha ekan mana, onasiga o'xshagan.
bor. İkinci tug'ishi bolasi xunazin 26 litr suti bor. Narxi? Narxiga 30 million bahodirlar. 30 million kami bor ekan mana. Bozor so'radimi? Bilishyapti, 24 million qildi. Bozorimiz 24 qildi mana. Mol katta mol ekan. Bolasi xunazin ekan. Bolasini ham ko'rsatib o'tsa. Molla yebich hamma yo'g'i sifati hamma yo'g'i joyida ekan. Telefon nomeringizni aytib o'ring aka. 90277 3479. Yana birda ham telefon qilaversan. Ha, 24 soat telefon qilishingiz mumkin. Yana bormi aka uyda? Sotiladigan mollar. Mana bular ham. Bular ham sizlarga qarashlik, hozir bularni ham hozir qo'yaramiz. Aka bir yaqin o'rtada xaridor bo'lsa, biror haftaga sinovga beraverasizmi? Yuvasam ola. Hamma yo'g'iga javob bergan, sinovga ham berilar ekan. Bu uch oy ham sizniki aka? Ha, ko'rdim, 5 ta bor bunaqada, o orqalarda. Bu orqalarda ham nech puldan bularni? Bunisi nech pul? 30 milliondan. 30 milliondan kam bor. Bollari, anaqadagilar bollar, ha? Yoshlari qanaqa? Uka ko'rar. Ha. 30 milyondan kam bor deyapti mana. Ko'rib turibsizlar, 30 milyondan kami bor ekan. Mana bunisi sementali barodadan bo'lish kerak. Mana bu yerda bolalari bor ekan. Mana aziz do'stlar. Bunisi ular kimas, lekin bu qora ularga qarashli emas ekan mana bular. Akam sotilibdimi? Nech pulga sotilibdi? Bunimiz mana 23 millionga sotilibdi. 23 million bo'libdi mana. Do'stlar, shvet mol so'ragan akalarimizga mana ko'rib turibsizlar. Ko'rib turibsizlar. Svet. Aka, bu bo'g'ozmi bu? Necha oylik bo'g'oz? 7 oylik. 7 oylik bo'g'oz ekan. Nech pul deyapsiz? 25 deyapsiz. 25 kam bor. Svet akam ola. Toza svet shekli o'zi. 25 kam bor ekan, bo'g'oz ekan, 7 oylik svet parodadan. Bozor so'radim aka, nech pul qilishdi? Aytdim, 23 qildi, endi 22 qilyapti. Hamma gap 23. 23 qilyapti aka mana. Yana bormi aka bu parodadan uyda sotiladigan? Yo'q, yo'q, sotiladigani yo'q. Sotiladigani yo'qmi? Mana shu ekan mana. Bozorimiz 23 so'rayapti ekan mana. Bu nechinchisiga bo'g'oz aka bu? 3-chisiga bo'g'oz, 3-chisiga bo'g'oz ekan mana. Mana mana aziz yurtdoshlar, navbatdagi svet molimiz to'qol variantidan ekan. Bo'g'ozmi aka bu? Nechta oylik bo'g'oz? 6 oylik bo'g'oz aka. Nech pul deyapsiz? 25 deyapti. 25 kami bor ekan, mana 6 oylik bo'g'oz ekan. Nechinchisiga bo'g'oz aka? Ikkinchisiga bo'g'oz ekan, hali yosh mol ekan mana. Ko'rib turibsizlar, to'qol variantidan arqalarini ko'rsatib o'tamiz. Svet mol. Mana aziz yurtdoshlar, boshlardan ham ko'rsatib o'tsak. Bu YouTube-dami? Ha, YouTube-da. Aytib o'rasiz? 91. 91li. 115. 115. 89 29. 89 29. Qiziqarli bo'lsa mana svetni 20 million. 20 million. Qiziqarli bo'lsa bemalol telefon qilib so'rashlar mumkin mana. Oz bozorimiz so'rayapti, 20 milliondan cha o'tib bering deb so'rayapti. Mana xaridorlar svetga ko'proq yopishyapti. Qiziqarli bo'lsa telefon qilib bemalol so'rashlar mumkin. Aka, buni suti necha litr? 10 litr. Hozir 10 litr beryapti. 6 oylik bo'g'oz 10 litr sut beryapti mana. Do'stlar, svet parodadan
6 kilo ekan, 3-siga bo'g'oz ekan, 30 ta suti bor deyapti. 30 ta sutga beraman deyapti, 35 litr suti bor deyapti. 30 million dedingizmi aka? 35 million kami bor ekan. Mana ko'rib turibsizlar. 3-siga bo'g'oz 35 million kami bor deyapti. Molimiz gavdasi katta ekan mana. Hamma yo'g'iga javob ekan. Telefon nomerlarini hozir yozib qoldiramiz. Bersa. Svet. Bu taraflardan ham ko'rsatib qo'ysak. Sizlar zerikmasligingiz uchun uncha hamma yo'g'ini tanishtirib o'tamizda va ma'lumotlar bilan tanishtirib o'tamiz. Keyingi videolarimizga o'tamiz keyin. Aka telefon nomeringizni yozib qoldirsak bo'ladimi? 90 li. 143 801. Qiziqqanlar bo'lsa, telefon qilib bemalol so'rashlar mumkin. Aka bir yaqin atrofdan xaridor bo'lsa, bir haftaga sinovga ham beraverasizmi? Bir oyga. Bir oyga sinovga berilar ekan mana bu. Qiziqqanlar telefon nomerlarini qoldirdik. Bemalol telefon qilib so'rab gaplashishlar mumkin. Mana navbatdagi shved mollardan. Fatima Zuhramı bular? Fatima Zuhra ekan. Fatima Zuhra ekan mana bo'g'oz shakliga bular-a? 8 odam o'tgan bo'g'oz ekan bular mana. Shoqdor variantidan ekan. Bu Fatima Zuhralar nech pul deyapsiz? 65 million ekan mana. Chu. Chu. Fatima Zuhralar mana 65 million deyapti ekan, kami bor ekan. Bozorimiz so'ragandir. Nech pul qilishdi? 50 million tepasida so'rashibdi mana. Gavdalar hamma o'g'ini ko'rishlar mumkin mana. Aka bular nechinchisiga bo'g'oz endi bular? Ikkinchisiga bo'g'oz ekan. Ikkinchisiga bo'g'oz. Arqa taraflardan ham ko'rsatib o'tsak mana. Telefon nomeringizni berib yuborasizmi? Aka bular sementalar. Semental zotli mana. Bo'g'ozmi aka bular ikkovi ham? Necha oylik bo'g'oz? 8 oylik. 8 oylik bo'g'oz ekan. Ha, hozir. Nech pul deyapsiz bularni? 30 dan kami bor ekan mana. Bozor so'radim aka. Nech pul qilishdi? Bozorimiz so'rabdi. Endi bozor ekan, sekret, sir. To'qol variantdan semental mollar. Arqalardan ham ko'rsatib o'tamiz hozir mana. Voy, o'tib oldim mana. Asi Murodjon ham. Aka bular necha kurak dedingiz? Bittadan tug'ib ikkinchisi ekan mana. Xolos, faqat to'rtta tovuq ham yo'q uyda gapiradi. Bo'ldi, bo'ldi. Telefon nomerlaringizni berib yuborasizmi? Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilib so'raydi. 087 99 087. Bu ham bo'lmasa 6113 dedingizmi? 6113 tepada svetlarni ham oldik. Bularni ham nomerasi. Telefon qilib bemalol so'rashlar mumkin. Shved shvedni ham oldik. Shveddan ham bor ekan, sementaldan ham bor ekan, bo'g'ozdan hammasidan bor ekan mana. Biz nov bo'lsa ekan 20 million ozgina kami bor deyapti. Narigisi xunajin ekan, birinchisiga bo'g'oz ekan, uni 25 million kami bor deyapti. Ular priyamoy chet davlatdan kelgan ekan. Narigisi xunajin ekan. Bunimiz novoz 20 million ozgina kam bor dedi. Unimiz birinchisiga bo'g'oz xunajin ekan. Arqalarini hozir ko'rsatib o'tsak. Mana aziz yurtdoshlar,
ammo chet davlatdan kelgan ekan, endi qoni toza demoqchi. Shun bilan bu novosimiz onasining qornida kelgan ekan. Bu ham qoni toza ekan. Mana ko'rib turibsizlar. Mana aziz do'stlar, navbatdagi mollarimiz Büyük Boston tuvagi. Mening yurtim 5 deb aytsin. Wi-Fi 5 deb. Bular bo'g'ozmi hammasi? Hammasi bo'g'oz chiqyapti, endi qo'ymayapti o'ramiz. Ha? Hammasi bo'g'oz ekan. Ikkitasini sol. U tejlovdi bo'g'oz chiqdi. 4 yarim oylik bo'g'oz ekan. Bular necha oylik bo'g'oz bular? 4 yarim oy 5 oylik. 4 yarim oy 5 oylik. Nechinchisiga? Ikkinchisiga ekan. Ikkinchisiga. Ikkinchisiga bo'g'oz ekan mana. Bahosini necha milliondan deyapsizlar? Bahosini? 20 million deyapti. 20 milliondan kami bor, ha? Bozor so'radim aka. Necha pul qilish? 16 milliondan. Ikkitasini 16 milliondan sotilibdi. Aka meni olmang, ha? Bo'ldi. Buni zoti qanaqa ekan aka, paroda? Golishdan. Golishdan parodadan ekan. Aka bir qiziqqanlar bo'lsa telefon qilishadi, telefon nomeringizlar berasizlarmi? Aytib o'ring. 93lik. 413. 413. 2299. Izbosgan. Eng kuchli mol burish ekan akamiz. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol telefon qilib so'rashlar mumkin ekan. Faqat bo'g'oz variantlaridan bormi? Hammasi bo'g'oz chiqyapti. Ha, hammasi bo'g'oz, ha? Yo tuqqonlari ham bormi deymi? Tuqqonlari ham bor. Baqaman deganlarga tuqqonlari ham hammasidan bor ekan. Hammasidan bor ekan mana. To'qol variantidan gavdalar hamma joyida qiziqadiganlar. Bir hayvon qilaman deganlar telefon qilib bemalol so'rashlar mumkin ekan. Ana aziz do'stlar, o'zimiz jaydarimonlardan Shvetsiya kelgan aka bu. Mana ko'rib turibsizlar. Bu yoqda bolasi bor ekan mana. Nech pul deyapsiz aka? 20 million kami bor ekan mana. Necha litr sut beryapti aka? 15 ta. 15 litr sut bor ekan. Bozor so'radim aka. Nech pul qilishdi? 18 200 ham so'rashibdi bozorimiz. Bolasi jinagan. Mana ko'rib turibsizlar. Nechinchi bolasi aka bu? 3-chi bolasi ekan mana. Ko'rib turibsizlar. Mana aziz do'stlar, navbatdagi molimiz 3-chi bolasi. Bunisi 3-chi bolasi ekan. Puli sutda 10 litr suti bor ekan mana. 18 million. 18 million kami bor deyapti. Ko'rib turibsizlar orqalardan. Ko'rsatib o'tsak. Boshqa taraflardan ham ko'rsatib o'tsak. Necha oylik? Yo, rostdan bilasizmi? Nechi pul bu endi? Bir yasharga to'lmagan nechi pul? 4 million ekan. 4 million so'rashdimi? 4 million so'rabdi mana. Ovoz. Ko'chatni ovoz so'raganlarga. 5 million, 5 million kam bor deyapti, bozor 4 million so'rabdi. Ovozcha bir yasharga to'lmagan hali yosh. 5 oylik, 4 oy, 5 oy atrofida o'zi bilmaydigan endi olgan ekan, sotmoqchi ekan. Olib sotar ekan. Mana aziz yurtdoshlar, ko'chat novozlar. Novoz so'ragan akalarimizga ko'chat novozchalardan syomkani qilamiz. Shveta aka bu. Eston, Estondan ekan. Nechi pul deyapsiz?
6 million. 6 million kam bor. Bozor so'radi mi? So'radi. Nechta pul qilishdi aka? 52-53 so'radi. 52-53 so'rabdi bozorimiz. Necha oylik endi bu 1 yasharga borib bormi? 1 yashar bo'lib bo'lmagan. Ha, 1 yashar bo'lib bo'lmagan. Nega mana? Ko'rib turibsizlar, ko'chatdan ovoz so'ragan akalarimiz bor edi, shularga mana kommentariya bilan like bosib qo'yasizlar. 5 million ko'chatdan ovozlar mana. Ko'chatdan ovozchalardan. Nech pul ekan aka bu? 48 kam bor, deb. Bugungi bozor 4 million 800. Bugungi bozorga kami bor ekan. Mana ko'rib turibsizlar. Bir 5-6 oy atrofida bor a. Novoz. 5-6 oylik novoz. Bozor so'radim aka. 45 ga sotildi. 45 ga? 45 so'rabdi. Mana bozorimiz 45 so'rabdi. Ko'rib turibsizlar 5-6 oylik novoz ekan mana. Yosh novoz so'ragan akalarimizga narxlari bilan va ma'lumotlarni olamiz, tanishtiramiz, molni atrofini ko'rsatamiz, zerikarli bo'lmasligi uchun tezroq keyingi videolarga o'taveramiz. Mana aziz do'stlar, yana ham yosh novozchilardan ko'chat novoz so'ragan obunachilarimiz bor edi, shular bir ko'rib qo'yasizlar. Aka, bahosi nechta pullardan deyapsiz ularni? 5.5 dan kam bor. Bozor so'radimi? 9 million. Bozorimiz 9 million qildi ekovini. Necha yosh bular, necha oylik bular? 4 oy 5 oylik novozchilar mana. Ko'rib turibsizlar, orqalaridan ham ko'rsatib o'tsak. Mana aziz yurtdoshlar. Navbatdagi guzashchilarimiz. Ular nechta pullardan deyapsiz aka? 5.5, mana 6 deyapti. Buni 5.5, buni 6. Bo'y bir xil, nimaga uncha qimmatroq? Bo'y bir xil emas, mana sorti yaxshiroq. Ha, sorti boshqacha. 4 yaxshi. Buni 46 so'rayapti. Buni 46, buni 5 million so'rayapti. Ya mana. Ularni yoshi qanaqa, necha oylik bular? 1 yashar bo'lmagan. 1 yashar bo'lmagan. 8 oylik, 7 oylik, 8 oylik guzashchilar. Atroflarini ham ko'rsatib o'tsak, bunisini ham mana ko'rib turibsizlar. Molga qiziqadigan akalar mana ko'chat novozchilar. Narxlarini bilib olinglar. Nech pul bo'pti aka? 46 bo'pti mana, 46. Bo'pti. Buyuk Bo'stonov aka. Mana ko'rib turibsizlar, navbatdagi ko'chat novozchilardan. Nech pul deyapsiz tog'a? 5 million. 5 million kam bor. Bozor so'radimi? Bozor so'radi. Hozir 46.5 so'radi, 47 so'radi. 46.5 so'rayapti, 47 so'rashdi ertalabki bozorimiz. Men yemayman. Ko'rib turibsizlar, shved parodadan a? Ha, shved. O'zimiz zadar. Eston? Estondan ekan mana. Ko'chat novozlar mana, orqalarini ham ko'rsatib o'tamiz. Orqalarini ham bir ko'rib qo'yinglar. O'n oylik ekan mana kallalari. Mana aziz do'stlar, navbatdagi molimiz novozchamiz. Nech pul deyapsiz aka? 6.5 million kami bor. Bozor so'radimi? Nech pul qilishdi? Bozorimiz 6 so'radi. Mana oqbosh parodasi qanaqa aka buni? O'zimiz jaydarmonlardan, ha? O'zimiz mesni jaydarmonlardan. 5-6 oylik yo undan kattaroq yosh. 5 oydan kichiga? 5 oydan kichiga ekan mana. Hali yosh ekan. Mana boqadiganlarga mana 97-lik. 580 56 78. 586 78 a. Bo'lsa bemalol telefon qilib so'rashlar mumkin. Bularni ham videoga olib qo'yay aka. Mana bulari ham. Ular bahosi qancha? Ular bahosi qanaqa? Ular 6 dan. Ular 6 dan kami bor. Bozor so'radimi? Nech pul qilishdi ular? 11 dan oshib qilyapti. 2-10 11 dan oshib qilyapti. Buni yoshi bundan ko'ra kattaroq shekilli. Pasitga ko'ra 1-2 oy farq qiladi xolos.
Ana aziz yurttaşlar, ko'chatma ovozlar. Ko'rib turibsizlar mana. Ko'chatma ovoz so'ragan akalarimizga bir kallalarini ham ko'rsatib o'tamiz. Chunki novoslar ko'pchilik kallasiga qaraydi va orqa sifatlariga qaraydi. Shuning uchun kallalarini ham olib, oyoq qo'lini olib ko'rsatamiz mana. O'zimiz jaydarmonlardan. Telefon nomerlar yuqorida qoldirdik. Nech pul oldi aka? 1 milliondan 4 milliondan bo'pti mana. Optim narxda bo'pti 4 milliondan. Mana aziz do'stlar, navbatdagi novoslarimiz. Bular bahosi bir xilmi uchovini ham? Yo'q. Nech pul aka? 6 ham yo'q. 72 ham, 7 ham yo'q. 6.5 72 7.5 ha? Mana ko'rib turibsizlar. Yoshicha aka ularni? Yoshiga yetmagan. Yoshiga yetmagan bo'zaysizlar aka mana. O'zimiz jaydarmonlardan. Bozor so'radim aka ularni. 18.5 Mana ko'rib turibsizlar. Kallalari hamma yo'g'i. Joyda mana novoz baqaydi, yollar o'zi kallalarini ko'rishadi, asosan orqalarini ko'radi, shuning uchun kallalarini ham olib ko'rsatyapman videoga. Mana orqa ko'rinishlari. Uchovi ham novoz. Mana ko'rib turibsizlar. Mana aziz yurtdoshlar, navbatdagi novozchalarimiz mana oyoq qo'li bosh ko'ti hamma yog'ini ko'rib o'zingizlar mana novozga tushunadiganlar ko'rishlar mumkin. Orqalar bilan tanishtirib o'tamiz, hozir narxlarini so'rab o'tamiz. Mana novoz so'ragan obunachilarimiz bor edi. Ko'ryapsizlar. Bahosi qanaqa ekan aka bularni? 8.5 dan kam bor. Bozor so'radimi? 15 million 600 ming qildi ekan, ha? 15 million 600 ming qildi ekovini. Yoshlari qanaqa bularda aka? 8 oylik. 8 oylik. 8 oylik aka, mana hali yoshiga yetmayapti. Yosh ko'chat novozchalar mana. Aka, bu o'zingizlar olib sotasizlarmi? Shuna ish bilan shug'ullanasizlarmi? Telefon nomeringizni berib yuborasizmi? 99lik. 434. 734. Telegram, ijtimoiy tarmoq hamma yo'q bor. Telegramlardan mana gaplashishlar mumkin. Rossiyada turib bemalol telegramlari bor ekan, shu nomerda telefon qilib gaplashib ko'rib aslini jo'natadi, boshqa qilishlar mumkin. Mana Shved o'zimiz jaydari parodalardan. Mana navbatdagi novozchalarimiz o'zimiz jaydari parodalardan. Bahosi qanaqa ekan ularni? 7.5. 7.5 dan kam bor. Bozor so'radimi? Nech pul qilishdi? 72-73 Bozorimiz 72-73 dan so'rabdi. Yoshlari qanaqa? Yoshiga to'lmagani? Yoshdan jinni o'tgani? Yoshdan jinni o'tibdi. Mana kallalarini ko'rib qo'yasizlar. Orqalarini ko'rsatib o'taman. Nech pul oldi aka? 2 ga mana 16.5 deyapti. 2tasi 16.5 bo'libdi. Mana ko'rib turibsizlar orqalarini ham. Aka, yana uyda bormi sotiladigan? Telefon nomeringizni berib yuborasizmi? 97-lik. 991-63-53. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol telefon qilib so'rashlar mumkin. Kattalaridan ham bormi? Yo'q, boshqasi bor. Mana ko'chat novozlari. Bundan ham sal kichikroqlari bor ekan. O'sib bor, kelajagi bor. Ha, kelajagi bor ko'chat novozlaridan bor ekan. Qiziqqanlar bo'lsa novoz tashiyman deganlarga mana dastavkalarni qilib berasizlar. Dastavkalarni hamma yo'ni qilib berar ekan mana. Telefon nomerlarini qoldirdik. Bemalol telefon qilib gaplashib ko'rib olish. Mana aziz yurtdoshlar, ko'rib turibsizlar, ko'chat novozlar. To'qol variantidan ekan. Ular ham sizlarga. Mana ko'rib turibsizlar. Ularning zoti qanaqa? Simental Angus. Bular simental bo'lsa kerak aka bular. Simental Angus. Shu ekovdan, ha? Nech puldan deyapsizlar? Bahosini nech puldan deyapsizlar aka? 13 million deyapmiz. 13 million? Kattasini 17 million. Bularichi bulari? Bularni 12.5. 12.5 dan deyilyapti ekan. Kichigi 10.5 deyapti ekan. Hozir orqalaridan ham mana kallalarini bir ko'rib qo'yasizlar. Qiziquvchilar bo'lsa. Mana qiziquvchilar bo'lsa. Kallasini ko'tarib turib, serpekni yapti.
Endi novvoz baqaydiganlar birinchi kallalar bilan orqalariga qaraydi-da. Orqalarini mana bunisini. Mana orqa taraflaridan ham ko'rsatib o'tsak. Ko'rib qo'yasizlar bir. Yosh ko'rsat novvozlar mana parodasiz xona tozasidan so'raganlar mana o'zimiz jaydarimonlardan sal uzoqlashib mana mana bunaqa angus simental zotli novvozlarni ham ko'rsatib qo'yapmiz. Telefon nomerlarini olib qoldiramiz albatta. Qiziqqanlar bo'lsa, ko'paytiradiganlar bo'lsa, novvoz baqaydiganlar bo'lsa, bemalol nomerlarini olib qoldirasizlar. Telefon qilib gaplashasizlar. Aka telefon nomeringizni berib yuborasizmi? 94-lik. 435 75 77. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol telefon qilib so'rashlar mumkin. Yana bitta nomeri 99-lik. 989 1036. Telegramlar ham bor aka? Hamma yo'q bor aka. Mana videolari ham bor, chiroyli ko'rsatadi. Mollarning hammasini videolari bor aka. Telefonda ko'rib, mana Rossiyadagilar Telegramda gaplashishlar mumkin ekan bemalol mana. Mana aziz yurtdoshlar, faqat kichkina novvoslarni emas, mana kattalarini ham olib ko'rsatamiz. Katta novvoslarni ham olib ko'rsatamiz. Xudo xolasa mana ko'rib turibsizlar. Qassob akalarimiz bo'ladi, ko'rayotgan boshqa katta novvosga qiziqadigan akalar bo'ladi, sotadiganlar bo'ladi. Shuning uchun kattalarni ham olib bir ko'rsatib o'tsak. Mana kallalarini ko'rib qo'yasizlar. Aka buni yoshi qanaqa ekan? 2 yashar. Nechi pul deyapsiz? 14 million 200 ming bo'lsa. 14 million 200 ming bozorimiz so'rabdi. Siz nechi pul deyapsiz? 15 million kam bo'lsa. 15 million kami bor ekan mana. Orqalarini ham ko'rsatib o'tsak. Mana ko'rib turibsizlar. 2 yasharli novvoz mana hali. Aka nomer zaytas. Mana aziz do'stlar, katta novvozlar mana. Qiziqadiganlarga. Aka buni parodasi qanaqa? O'zimiz moli, endi. O'zimiz zaydarmonlardan. Kattasida. Katta olib kelibsiz-da, bu katta kattasidan ekan. Nechi pul deyapsiz aka? 17.5 kami bor deyapti. 17.5 kami bor deyapsiz. Nechi pul so'rayapti bozor? 17.5 kami bor deyapti-kan. Orqalardan ham ko'rsatib o'tamiz hozir. Orqa taraflardan ham ko'rsatib o'tsak. Ko'rib turibsizlar. Aka necha yashar dediz? 2 yashar ekan. Aka telefon nomeringizni aytasizmi? Yo'q, qo'yini. Hamma qizlar qizlar. Bo'pti, xo'p. Nech pul qildi aka bozor buni? 16 qildi bozorimiz mana. 8 million 100 ha? Qisiragan. 8 million 100ga sotilibdi. Ekta tuqqan ekan. 8 million 100ga sotilibdi. Bo'lmasa sotiladi aka, bora. Bo'lmasa telefon nomeringizni ham berib yuborasiz. 91-lik. 613 5153. Qiziqqanlar bo'lsa, telefon qilib so'rashlar mumkin. Yaxshisini olamiz, yaxshi bo'ldi. Qanaqa mollar bor? Qanaqa mollar bor? Hammasi bor. Galla, sementdan, jurishdan, o'zimiz hashaki mollar ham bor. Hammasidan bor ekan, novvoslar ham bor? Ha, hammasidan bor. Hamma yo'qdan bor ekan, telefon nomerlarini qoldirdik. Qiziqqanlar bo'lsa, telefon qilib so'rashlar mumkin, dastavkalarni qilib beradi.